Media haftalik Sirdaryoda. Ijtimoiy tarmoqlarda, rasmiy kanallarimizda sarvinoz personaji bor. Sohaga oid ma'lumotlarni barchasini sun'iy personaj orqali yoritib berishga ham harakat qilyapman. PR strategiya tashkilotni bugungi holatidan kelajakdagi maqsadli nuqtasiga olib boruvchi yo'l xaritasi ham desak bo'ladi. Men uchun bugun olayotgan bilimlarim, tumanimizda bo'layotgan bunyodkorlik ishlari, ijtimoiy, siyosiy o'zgarishlarni jurnalistlar bilan birgalikda aholiga tezkor yetkazib berish, sifatli yetkazib berish uchun juda ham foydali bo'ladi deb hisoblayman. Bir jamoa sifatida shakllantiruvchi 3-to'p qoidasi degan interaktiv o'yinni amalga oshirdik. Bu o'yin ularga nima berganligi to'g'risidagi muhokamalarni qildik. Media haftalik doirasida krizisli vaziyatlarda birinchi o'rinda qanday munosabat berish kerakligi haqida bugungi darsda bizga ancha-muncha tushunchalar berib o'tishdi. Bir xabar soniyalar ichida minglab odamlarga yetib boradigan davrda axborot uchun mas'uliyat yanada ortadi. Sirdaryo viloyatida o'tkazilayotgan media haftalikning 3-kunida mana shu jihatlarga e'tibor qaratildi va bugun axborot xizmati xodimlari va blogerlar zamonaviy media sirlarini o'rganishdi.